Assalomu alaykum qizlar. Hozir men shunaqa xursandman, Xudoga shukr. Bolalarimni bog'chaga tashladim. Bitta shunda uyimizning oldida ekan, bitta ostanovka 5 minutlik ham yo'l emas. O'zimizning bog'chamizni ancha yaqinda bu bog'cha. Rosa xursandman qizlar. Mana noto'g'ri tushunmanglar, yo'l ekan. Bog'cha baribir yaxshi edi. Ozgina bo'lsa ham dam olsam bo'ladi hozir uyga borib. Qizlar, eshityapsizlarmi? Eshityapsizlarmi? Bu tinchlikni eshityapsizlarmi? Hech qanaqa urush yo'q, janjal yo'q, talash yo'q, hamma joy jimjit. Mayli, inshaalloh bolalarim boriga shukr, lekin ozgina bo'lsa ham odam dam olish kerak ekan. Hozir endi maza qilib qizlar, hozir meni uyimga singlim keldi. Ertalabdan chaqiruvdim, keling birga bu narsa video olamiz deb. Uni kelishiga men chuchvaralarni tayyorlab qo'ysam, singlim menga sushi olib kelibdi. Rahmat, Patigul. Endi hozir bularni yeb, maza qilib o'tiramiz singlim bilan. Men hozir birinchi o'chirda sizlarga giveaway to'g'risida yana bir marta ozginagina ma'lumotni gapirib o'tgim kelyapti. Chunki juda ham ko'p savollar menga kelyapti. Qizlarjonlar, ishtirok etish uchun juda ham oson. Eng asosiysi 11 ta sponsorga podpiska qilsanglar bo'ldi. Atiga bir hafta sovg'alarim juda ham yaxshi. Inshaalloh aynan siz yutasiz. O'shaning uchun ishtirok etinglar va uni shartlaridan bittasi, sizlar mana shu giveaway qilgan videoyimni tagiga обязательно ishtirok etayotganinglar to'g'risida kommentariy yozib qo'yishinglar kerak bo'ladi. Chunki bu narsa aniqlayotganimizda ham juda ham kerak bo'ladi. Qancha ko'p yozsanglar, shuncha imkoniyatinglar ko'proq bo'ladi yutib olishga. Ikkinchi shartimiz, eng o'zi muhim shartlardan bittasi bu обязательно bizning sponsorlarimizga aktiv bo'lishligi kerak bo'ladi. Chunki g'oliblarni aniqlaganimdan keyin biz tekshiramiz, bu inson haqiqatan aktiv bo'ldimi yoki yo'qmi deb. Bu ham juda ham muhim bo'ladi. Layklarini, kommentariyalarni biz shu gruppada gaplashib kelishamizda. Xudo xolasa, lekin primoy efir orqali generator tanlaydi bizning g'oliblarimizni va обязательно hamma shartlarni bajarganlarni biz tekshiramiz. Agar hamma shartlari bajarilmagan bo'lsa, hatto bitta sponsorga ham podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, xafa bo'lmaysiz, sizni podarkangiz annullироваться qiladi, keyin biz boshqa insonni tanlaymiz. O'shaning uchun shu narsaga iltimos juda ham qattiq e'tibor beringlar. Keyin mana o'zi hamma sponsorlarim, o'zinglar mana ko'rdinglar, hammasi qiziq. Diyora Yaponiyada juda ham qiziq narsalarni gapirib beradi va Shahnoza Koreyada yashaydigan, bilasizlarmi, Yaponiya bilan Koreyani juda ham qattiq yaxshi ko'raman. O'shaning uchun ularni qo'shganimdan juda ham xursandman va o'zim ham kuzatib boryapman ularni va kulinariyani o'rgatadigan Pazanda Zamira, Vkus Vostoka, Простые retsepti, Nilufar va albatta Pazanda kundaligi. Hammamizga juda ham qiziq bo'lgan kanallaridan bittasi bu Pazanda kanali bo'lsa kerak, chunki baribir ham bir xillarda nima ovqat tayyorlashni bilmaganimizda YouTube kanaliga kirib, o'shalardan ko'rib, qanaqadir zo'r ideyalarni olsanglar bo'ladi. Va, конечно же, Amerikada yashaydigan Aisha vlog juda ham qiziq vloglar oladilar, shiringina qizchalari bor. Aytgancha gapirib o'tgim kelyapti. O'zimni shu Shvetsiyada yashaydigan ikkita dugona Zulvira bilan Irana. Zulvirani agar kanalini sizlar o'g'il bola deb o'ylamanglar, u eri bilan ikkalasi olib boradi-da. O'shaning uchun eri ikkalasi vlog qiladi. Videoda vlogda faqat erini o'zi emas, ko'proq o'zi ular oilaviy olishadi. Kichkina shiringina qizaloqchalari bor. O'shaning uchun nima gapirib o'tmoqchiman. Irana hozir juda ham zo'r sizlarga podarka qilyapti. 1000 ta podpishchik bo'lgani uchun shu znak благодарности deyshadi-ku, o'sha sababdan sizlarga o'z minnatdorchiligini bildirgan holatda sizlarga sovg'ani разыгрывать qilyapti. Agar esinglarda bo'lsa, men so'fishtirga qo'ygandim, sariq sumka, sariq ochki va ikkita zire sizlarga sovg'a qilmoqchi. Uni yutib olish juda ham oson. O'sha oxirgi videosi rolikini tagiga men yutib olgim kelyapti. Или o'rischasiga "Я тоже участвую, я тоже хочу выиграть" deb yozib qo'yinglar. Inshaalloh yutasizlar degan umiddaman. Men so'radim, boshqa qizlarimni Instagrami yo'q, lekin Instagrami bo'lmasa ham ishtirok etsa bo'ladimi desam, "Mayli, seni qizlaringga men ruxsat beraman, Instagrami bo'lmasa ham обязательно YouTube kanalimga podpisanlik bo'lish kerak va ko'p-ko'p kommentariyalarni yozinglar. Hamma videolariga iloji bo'lsa, qancha ko'p yozsangiz, shuncha yutishga sizlarning imkoniyatingiz bo'ladi. Inshaalloh sizlar faqat yutsanglar, men juda ham xursand bo'laman qizlarjonlarim. Polu-shvedskaya semya, ya'ni Zulvira, u aytdi, Aisha, men juda ham xursand bo'ldim to'g'risi.
Men sani qizlaringga xudo xolisa sovg'a qilgim kelyapti dedi. Sovg'ani biz ikkalamiz rejalashtirdik. Menimcha sizlarga yoqadi xudo xolisa. Alloh uni Zulvira ikkalamiz sizlarga sovg'a qilamiz, lekin buni sal keyinroq qilamiz. Xudo xolisa giveaway tugagandan keyin inshaalloh Zulvira ham sizlarga zo'r bitta sovg'a. Qizlar, men bu narsani eslayapsizlarmi? Qaranglar, yaxshilab. Esingizga tushyaptimi? Agar esingizga tushmagan bo'lsa, men buni Super Mario o'yin bor-ku, mana shunaqa narsalar bo'lardi esinglardami? Mana bu gripochkasi, ana yurechalari va shu zo'r qilib qo'yishgan. Strelka. Ana ta облачки. Shu chiroyli. Hozir qizlar biz atirlarni ko'rgani keldik. Mana har xil atirlar bor. Mana bu hamma probalari olib bemalol ishlatib ko'rsa bo'ladi. Endi hamma joyda o'zi shunaqa-yu. No, lekin to'g'risini aytganda qizlar, men atir uncha yoqtirmayman ko'p. Nimaga? Chunki bilmayman. Ishlatganim unaqa ko'p ishlatmayman, har doim ishlatmayman. Juda ham redka ishlataman. O'zi umuman qaraganda to'g'risi atirni ishlatmayman ko'p. Men unaqa qiziqmayman, keyin unaqa ko'p ishlatish ham mumkin emas deshadi-yu, o'shanga ham ishlatmayman. Qanaqadir qiziqishim ham yo'q-da atirlarga. Hozir biz sentr ozgina aylanib yuramiz. Hozir ko'rsataman sizlarga. Keyin o'sha uyga ketamiz, chunki uyda qiladigan ishlarimiz ko'p. Jo Malone o'sha atirdan bitta olib ko'rsam, bitta atirni xohlagandim, reshatsiya qilmayman olishga. Bitta Sea Salt degani. Chunki menga shirin hidlar umuman yoqmaydi-da. Shag'amini olaman, xudo xolisa, men shag'amini olishga niyat qildim. Yangi uyim bo'lganda mana shu katta shag'amdan olaman deb niyat qilib qo'ydim-da. Аиша, Ариана Гранде любит такие сладкие запахи. Да. Мне не нравятся сладкие запахи вообще. Меня начинает тошнить. Вообще o'zi atirlardan to'g'risi meni ko'nglarim aynib ketishni boshlaydi. Yoqmaydi menga unaqa ko'p atirlar. O'zi atir ham ko'p ishlatmayman, to'g'rimi, Patigul? Bitta atirim bor, Chanel'dan olgandim. Уже 2 yildan beri hali ham turibdi-da. То есть hali ham почти полный. Menga uncha yoqmaydi. Bunaqasi. Bilmadim, mashlada bo'lish kerak. Hamma joyda bor hozir unaqa poyezdga taqadigan sumkalar. Bitta sumkalar. Misal qimmatroq sumkalar. Mana shu sumkani menda bor, Caroldan ikkitami, 3 ta sumkasi bor menda. Lekin uncha qulay emas. Shuning uchun ularni ko'p tutmayman. Mana belga taqadigan sumkalar. Patigul? Mana. Mana. Mana anaqasi yo'qdi.
Rangi yoqdi. Bunaqa sumkalar noqulay, bilmayman, menga yoqmaydi. Mana shunaqa sumkalar, который betdan ochiladigan bor. Shoshilayotganda rosa noqulay bo'ladi-da. O'shaning uchun shunaqa sumkalarni olishni yoqtirmayman. Eng qulayisi shundoq ma'matida zamogi bo'lgan o'sha eng qulay men uchun. Mana bunaqa sumka aytaman-da. Nima ekan bu? Rimishokmi sumkaga? Bitta уже shляпalar, sumkalar. Aytgancha qizlar, men inshaalloh keyingi safar giveaway qilsam, sizlarga juda ham yaxshi sovg'alarni qo'ygim kelyapti. Ya'ni Michael Kors brendidan bitta sumkami yoki bitta oyoq kiyiminimi yoki men g'alati ekan. Yoki anaqa Pandorani qo'ymoqchiman bu keyingi safar inshaalloh точно. O'shaning uchun lekin bilasizlarmi, ko'p meni sponsorlarim senga yana qaytadan bo'lamiz deyapti. O'shaning uchun men sizlarga tavsiya qilardim, ularni отписываться qilmanglar. Misol uchun 100% men aytadiganim полушведская семья. Ular menga yana qatnashamiz deydi, rosa yoqdi deb. Keyin Irana, u даже sizlarga podarka ham tayyorladi. Hozir o'sha to'g'risida men uyga kelib sizlarga podrobniy gapirib beraman. Men hozir ochkilarni ko'rib olaylik, nimalar bor ekan. O'rsa ochkilarni yaxshi ko'raman-da. Chiroyli ekan. Yaqinda ham o'zimga ochki zakaz qildim Tom Forddan. O'shan kesim. O'shani ham taqib ko'raman. Juda ham ko'p assortiment ochkilarni. Bitta qimmat varianti, ham oynani ichidagi. Bitta уже доступный arzonroq variantlar ekan. Soatlar. Izraellar juda chiroyli ekan. Har xil украшениялар. И носки. Потом бахкел. Ой, красавица. Давай. Ko'rdim. Qaranglar, bunaqa chiroyli abadoklar bor ekan. Bunaqa zakolkalar. Voy, bu mana bu abadoklarni qaranglar, ko'pligini. Har xillari bor ekan. Galarni uborgan narsalar ekanda. Misol uchun keyingi givimga chiroyli qilib qo'ysam bo'ladi-da. Xudo xolasa, men niyat qildim. 20 mingta подписчик bo'lganda men o'zim hech qanaqa givsiz sizlarga sovg'a qilaman-da. Bu sovg'alarni yutib olish uchun juda ham oddiy bo'ladi, faqat aktiv bo'lsanglar bo'ldi qizlarjonlar. Inshaalloh 20 mingta bo'lganda men o'zim sizlarga bitta chiroyli narsa sovg'a qilaman. Inshaalloh o'zim uchun niyat qildim. Masalan, misol uchun shunaqa chiroyli abadoklarmi yoki sharfmi chiroyli. Qaranglar, bunaqa qanaqa chiroyli abadoklar bor ekan. Misol uchun agar hijobli qiz yutib olsa ham chiroyli qilib buni ro'mol ustidan ham kiysa bo'ladi yoki uyda oyijoningiz, xo'jayiningiz oldida chiroyli bo'lib yuradi-da. Bunaqa zakolkalarmi?
Shunaqa betga oldin ko'p kelib turardim, aynan o'qiganimda. Lekin o'sha betda aylanmaganimga ancha bo'ldi. Mana sumka chiroyli ekan. Potigol, yürü. Aromatli.